Qorako'l Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumida ham karyera markazi ish boshladi. Bu tashabbusdan ko'zlangan maqsad va undan kutilayotgan natijalar haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. 2022-yil aprel oyida Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Shvetsariya tashkiloti bilan hamkorlikda Germaniyaning tibbiyot muassasalariga o'rta darajadagi tajribali hamshiralarni jalb qilish dasturini ishlab chiqqan edi. Ushbu davrdan boshlab Buxorodagi texnikumlarda ham alohida bo'limlar faoliyati yo'lga qo'yildi. Hozirda bu tashabbus natijasida sog'liqni saqlash tarmoqlarining ilg'or mutaxassislari va xorijiy ekspertlarni jalb qilgan holda o'quvchilarni kasbga yo'naltirish, mehnat bozoridagi mavjud va istiqboldagi holat, muayyan kasbga, ish joylari va ish beruvchilarga, istiqbolli korxonalarga oid ma'lumotlar bilan ta'minlash borasida tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Bu borada Qorako'l Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumi ham yetakchilar qatorida bormoqda. Tibbiyot sohasida o'qiyotgan yoshlarni qo'shimcha kurslarga, ya'ni xorijiy til va kasblarni mukammal o'zlashtirishlari uchun barcha shart-sharoitlarni yaratib berishga harakat qilyapmiz va shu nuqtai nazardan yangi darsliklar, yangi o'quv qo'llanmalar, xalqaro talabga javob beradigan, demak, o'quv dasturlarini joriy qildik va mana shu dasturlar orqali biz ularga, demak, xalqaro standartlar asosida xorijiy tillarni, jumladan nemis tilini mukammal o'rgatib va shu asosda til sertifikatlarini ham taqdim etishga ko'maklashamiz. Yana bir muhim jihat, Prezidentimizning 2024-yil 16-oktyabrdagi farmoni asosida texnikumda faoliyat olib borayotgan karyera markazi ham yoshlar bandligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etyapti. Markaz faoliyatining asosiy maqsadi texnikumda ish beruvchilarning buyurtmasiga asosan maqsadli kadrlar tayyorlash, xorijiy va mahalliy ish beruvchilar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish orqali bitiruvchilar bandligiga ko'maklashishdan iborat bo'lib, o'tgan qisqa davr ichida bu yo'nalishda salmoqli natijalarga erishildi. Karyera markazimizning tinglovchilari 235 nafardan iborat. Shu bilan birgalikda 6 ta yo'nalish bo'yicha o'z faoliyatimizni boshladik. Karyera markazining asosiy vazifalari ish beruvchi tashkilotlar bilan bo'sh ish o'rinlarini aniqlash, ish beruvchi tashkilotlar tomonidan shartnomalar imzolash, bo'sh ish o'rinlarini o'quvchilarga tanishtirib borish. Hozirgacha mana natijadorlikka erishdik. Mana ish beruvchi tashkilotlar bilan shartnomalar imzolanmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, faoliyat boshlagan karyera markazlari mahalliy va xorijiy ish beruvchilarning joriy va istiqboldagi buyurtmalari asosida texnikumda korxona va tashkilotlarning kadrlarga bo'lgan ehtiyojlari to'g'risida ma'lumotlar bazasini shakllantirishga ham alohida e'tibor qaratgan. Bu bilan bitiruvchilarning kasb va mutaxassisliklar kesimida bandligini ta'minlash masalasi to'liq hal qilinishiga erishiladi.